Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yana bitta boshqa variantdagi Labo электронный. Buni akkumulyator qismlari 6 ta, 90 lik, почти 100 desak ham bo'ladi. Katta katta akkumulyator bilan jihozlangan. Oldilarini ko'ryapsizlar, oldingisida дуга lar yo'q edi. Дуга lar, galogenlar, qo'shimchasiga tepasiga ham galogen плюс bagajni ham o'rnatib qo'yilgan. Yonida тяга lari boridan, ranglari oq. Yana bitta oq и мокрый asfalt. Har xil variantlari bor, rangi ikki xil lekin. Salon qismini ko'rsatadigan bo'lsak, синий, elektron tablo. Va ko'rib turganlaringizdek, radio tabloni ichida. Обшивка lar ko'ryapsizlar. Полик qilingan. O'rindiqlari oddiygina. 1 tonnagacha yuk ko'taradi bemalol. Yonida тяга lari bor, aytganimdek. Orqa farasi o'sha motorollar, o'sha bort qismi 1 tonnalik motorollarga o'xshagan. Kimda kerak bo'lsa, manzilimiz Qarshi Kuruk, Samarqandda. Telefon nomer pastda qoldiraman, aloqaga chiqib kelaverasizlar. Narxi 27 million. Agar kimda kerak bo'lsa, agar bemalol telefon qilaveringlar. Доставка miz bor, Samarqand bo'ylab доставка qilib beraveramiz.